Davlatimiz rahbari resurs soliqlari va mol-mulk soligini yanada takomillashtirish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Hujjat bilan yer va mol-mulkni soliqqa tortishni yanada takomillashtirish, ularni baholash va hisoblashning zamonaviy usullarini joriy etishga qaratilgan qator chora-tadbirlar belgilanmoqda. Hozirgi sharhimiz aynan shu haqida. Dilnavoz, gap soliq haqida borar ekan, meni bir savol qiziqtiradi. Yer va mol-mulk soliqlari qanday asosda shakllantiriladi? Albatta, soliq kodeksiga asosan, lekin nima demoqchi ekaningizni tushundim. Deylik, mamlakatimiz poytaxtidagi 1 gektar yer bilan chekka hududdagi 1 gektar yerning qiymati ham, narxi ham farq qiladi. Chindan ham, hududlarning joylashuviga qarab, u yerdagi uy-joylarning narx-navolarida ham tafovut katta bo'ladi. Lekin yer uchun to'lanadigan soliq miqdorida aynan hududlarning rivojlanish darajasi ham inobatga olinganmi? O'ylaymizki, bu kabi savollar tomoshabinlarimizda ham bor. Demak, bugungi sharhimizda shu va boshqa savollarga birgalikda javob olamiz. Mamlakatimizda eksport qiluvchilarni yanada qo'llab-quvvatlash, soliq yukini adolatli taqsimlash va tabiiy resurslardan samarali foydalanishni ta'minlashga qaratilgan soliq islohotlari olib borilmoqda. Prezidentning resurs soliqlari va mol-mulk soligini yanada takomillashtirish to'g'risidagi farmoni ana shu ishlarning mantiqiy davomi bo'ldi. Hujjatda asosan 3ta jihatini alohida qayd etishimiz mumkin. Birinchidan, endi mazkur farmon bilan alohida belgilab qo'yilibdiki, bazaviy stavkasi soliq kodeksida belgilanadi va tuman va shaharlar bo'yicha stavkalar Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'xori Kengashi va viloyat xalq deputatlari kengashi bilan belgilab beriladi. Ikkinchi bir yana kiritiladigan mexanizm bu soliqlarni tartibga soluvchi rolini oshirish orqali resurs soliqlardan samarali foydalanishi. Uchinchi muhim yo'nalish esa mana shu rivojlangan davlatlar tajribasidan kelib chiqib, keyinchalik yer solig'i, mulk soliqlarini birlashtirib, ko'chmas mulk soliqini joriy qilish bo'yicha ham vazifalar belgilangan. 2021 yil 1 yanvardan boshlab Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi va viloyat xalq deputatlari kengashlari soliq kodeksi bilan belgilanadigan soliq stavkalari asosida qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yerlar uchun tuman va shaharlar kesimida ularning iqtisodiy rivojlanishiga qarab yer solig'i stavkasiga 0.5 dan 2 gacha kamaytiruvchi va oshiruvchi koeffitsiyentlarni belgilaydilar. Tuman va shahar xalq deputatlari kengashlariga Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi va viloyatlar xalq deputatlari kengashlari tomonidan belgilangan, Toshkent shahri bo'yicha esa soliq kodeksida belgilangan yer solig'i stavkalariga qishloq xo'jaligiga mo'ljallanmagan yerlar uchun ularning hududlarida joylashgan mavze, massiv, mahalla, ko'cha kesimida 0.7 dan 3 gacha kamaytiruvchi va oshiruvchi koeffitsiyentlarni kiritish huquqi beriladi. Misol qilib aytishim mumkin, Samarqand viloyatida kichik boshqa kichik shaharlarda notural yashash uchun mo'ljallanmagan yer solig'i stavkasi 1 gektariga 17 million so'm belgilangan. Xuddi shunda Samarqand shahrida yer solig'i stavkasi, yashash uchun mo'ljallanmagan yer solig'i stavkalari qariyb 29 million belgilangan. Bu esa o'z navbatida 12 million so'm o'rtacha farq beryapti. Bundan keyin o'sha fuqaromiz xalq deputatlari kengashlari tomonidan yer uchastka joylashgan joydan kelib chiqib, markazdan uzoqroq, undan ham uzoqroq joylardan kelib chiqib, yer solig'i stavkasini belgilash vakolati berilyapti. Farmonga binoan soliq kodeksiga qo'shimcha va o'zgartirish kiritish to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqiladi. Uni tayyorlashda respublikaning hududlar kesimida yer solig'i stavkalari nazarda tutiladi. Bunda 2021 yilda soliq yukini keskin o'sishiga yo'l qo'ymaslik maqsadida jismoniy shaxslar yer solig'i summasi 2020 yil uchun hisoblangan soliq summasining 1.3 barobaridan oshmasligi 2018 yilda aniqlangan kadastr qiymati asosida hisoblangan jismoniy shaxslardan olinadigan mol-mulk solig'i summasi 2020 yil uchun hisoblangan soliq summasining 1.3 barobaridan oshmasligi e'tiborga olinadi. 2021 yildan 2024 yilgacha ko'chmas mulk obyektlarini bozor bahosiga yaqin qiymatda kadastr bahosini aniqlash maqsadida ishlar olib boriladi. Bu ikkita bosqichda amalga oshiriladi. Birinchi bosqichda jismoniy shaxslar turar joy kvartiralari va ular egallagan yerlar baholansa, ikkinchi bosqichda yashash uchun mo'ljallanmagan ko'chmas mulk obyektlari va ularni egallagan yer maydonlari bozor bahosiga yaqin bahoda baholanadi. Bular to'liq baholanib bo'lgandan keyin bu jismoniy shaxslar uchun belgilangan soliq stavkalari keskin kamaytiriladi.
Yer va suv resurslari yer qa'ridan qazib olinadigan foydali qazilmalardan foydalanish samaradorligi oshiriladi. Jumladan, qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yerlarga belgilangan yer solig'i stavkasi kabi qishloq xo'jaligi ekinzorlari normativ qiymatidan joylashgan joyi va yetishtiriladigan qishloq xo'jalik mahsulotlari turlari koeffitsientlardan kelib chiqib, dehqon xo'jaliklari va meva-sabzavotchilik qishloq xo'jaligi korxonalariga yer solig'ini hisoblashni tatbiq etish orqali qishloq xo'jaligi uchun mo'ljallangan yerlarga soliq solish tartibi bir xillashtiriladi. Kommunal xizmat ko'rsatish sohalariga suv resurslaridan foydalanganlik uchun soliq stavkalari 2020-yil darajasida saqlab qolinadi. Qishloq xo'jalik yerlarini sug'orish va baliqlarni ko'paytirish, shu jumladan dehqon xo'jaliklari uchun foydalanilgan suv hajmi 1 kub metr uchun 40 so'm miqdordagi yagona soliq stavkasi belgilanadi. Yana bir o'zgarishlardan biri suv resurslaridan foydalanganlik uchun soliq bo'yicha bo'lyapti. Bu bo'yicha kommunal xizmat ko'rsatish korxonalari o'tgan yilgi soliq stavkasi saqlab qolinmoqda. Sanoat korxonalariniki 1.15% ga indeksatsiya qilinmoqda. Boshqa iqtisodiyot tarmoqlari 1.30% ga indeksatsiya qilinmoqda, 1.3 barobarga. Bu ham bo'lsa, o'sha nima maqsadda foydalanganligidan kelib to'lov bu adolatli soliq solish tamoyili kiritiladi shunda. Hozirgacha masalan avtomoyka bor, oshxona bor. Agar avtomoykada suvni ko'proq ishlatsa, oshxona uchun ishlatgan suvni avtomoykaning stavkasida to'lardi 3000 so'm masalan. Hozir endi ikkalasini alohida-alohida hisobini yuritadi. Avtomoyka bo'yicha 3000 so'mda, bu bo'yicha 182 000 so'mda soliq to'laydi. Endilikda yer osti qazilmalaridan foydalanuvchilar soliq organlariga foydali qazilmalar zaxirasi harakati to'g'risidagi hisobotni soliq to'lovchining shaxsiy kabineti orqali elektron ko'rinishda taqdim etadilar. 2021-yil 1-yanvardan boshlab Toshkent shahri va Toshkent viloyati hududlaridan tashqari tadbirkorlik subyektlari tomonidan Xavfsiz daryo davlat unitar korxonasiga daryo o'zanlarini tozalash natijasida olingan qum shag'al materiallarining har bir kub metri uchun to'lovlar miqdori shartnoma tuzilgan kundagi bazaviy hisoblash miqdorining 2%dan 0.1%ga tushiriladi. Mana u yerda qum toshlar degan mahsulot bor, qurilish qumlari bor, qum shag'al aralashmasi, hammasi ham daryodan chiqadigan narsa. Qum ham shag'al ham hamma biladiki, shularga masalan, qum qurilish qumlarga 8.5 ming so'm belgilangan. Narigi qum shag'alga 7.5 ming, narigi qum toshlarga 5% belgilangan. O'shalarni hammasini bir xil qilib 5% yoki har bir kub metr uchun 7.5 ming so'm qilib belgilash nazarda tutilyapti. Xulosa qilib aytganda, ushbu hujjat yer va mol-mulkni soliqqa tortishni yanada takomillashtiradi. Ularni baholash va boshqaruvning zamonaviy usullarini joriy etishga xizmat qiladi. Shuning bilan birga suv va yer resurslaridan foydalanish hamda yer qa'ridan foydali qazilmalarni qazib olish samaradorligini oshirish joylarda mahalliy davlat organlarining mustaqil ish yuritishini ta'minlashda huquqiy asos yaratadi.